Xo'p, yana bir bor assalomu alaykum barchaga. Xayrli kech, Ramazon muborak bo'lsin. Bugungi mavzuni tushundik. Qanaqa mavzuda suhbat bo'ladi bu e'lonlar berilgandi. Kelganlardan hammasidan Alloh rozi bo'lsin. Bugun yanada ziyoda bo'lsin. Xullas, savol berishda kechagidek bo'lmasin. Kecha chatga qatnashganlar ham bor. Ya'ni bitta savolni ushlab olib aylantiravermaylik. Rosti-rosti shu mavzuga oid kerakli yaxshi yaxshi savolni beraylik. Tushunmagan nimamizni so'raylik. Endi boshlasak ham bo'ladi. 5 minut kutarkanmiz, spikerimiz menimcha qanaqangdir vaziyatlari to'g'ri kelmaydimi? Bu savol berayotganda ham kechagidek bo'lmasin. Kecha maqsad qo'yishga oid bo'ldi nimamiz? Savolimiz rosa bitta savolni atrofida aylanib qoldik. Unaqa bo'lmasin, zerikarli bo'lmasin, qiziqarli va hammaga yoqadigan. O'zlaringizni fikrlaringizni, case'lar bo'lsa, case'lar aytingizlar. Hammamiz birgalikda case yechamiz. Agar vaqtimiz yetsa, chunki vaqt chegaralangan, avvalgidek erta boshlamadik. Ertalab saharlikka turish kerak. Qolgan ishlar bor, hozir dam olish kerak bo'lib qoladi. Shunaqa gaplar. Yangi qo'shilganlar, shu oramizda o'sha Imon va Huzun kitobini o'qiganlar bormi? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Xayrli kech. Salom, kech xayrli bo'lsin. Imon va huzur kitobini boshdan 1-2-3 ta tretni eshitib chiqdim. Xuddi jamiyatga taklifnoma o'xshaydigan kitob ekan. Keyin o'sha Imon va huzur kitobidan olingan ko'plab hikoyalar o'sha imomlar keyin suxandonlar tarafidan aytib bergan hikoyalar o'sha kitobda nima qilgan ekan jamlangan ekan. Menga judayam yoqdi. Lekin hali oxirigacha nima qilmayman. O'zingiz Jilxon nima qildingizmi? Yo, bu kitobni aslida men o'qimaganman. Kitobni ko'rmaganman desang bo'ladi. Men hozir faqatgina eng zo'r deb bilgan kitobim Ilm olish sirlari qayta-qayta o'qiyapman. Xudo xohlasa bu kitobni bir kishi emas, hammamiz ko'plab o'qigan bu kitobni oramizda. O'qiganlar yig'ilib, o'qimaganlar ham xohlasa eshitsa mana shu kitobni birgalikda tahlil qilib, birgalikda eshitamiz nasib qilsa, birgalikda o'z fikrlarimizni gaplashib. Kimdadir biror kimda qiziqarli ma'lumotmi bo'lsa, nimadir bir latifami bo'lsa aytib turaylik, bu turishda jim turmaylik, qiziqarli bo'lib tursin. Bitta latifa aytib beraymi, xohlaysizlarmi? Bemalol, bemalol. Bir boy odam bo'lgan ekanda rosayam boyib ketibdi u kishi. Bittagina qizi bor ekan. Endi qizini bo'yi yetibdi, turmushga beraman debdi qizini. Keyin kuyovlar kela boshlabdi qiziga. O'sha boy odam e'lon beribdiki,
Hamma kuyovlar yig'ilsin, bir hovuz bor debdi. Hovuzni ichida, ya'ni kuyovlar yig'ilibdi. Hovuzni ichida nimalar bor? Tumsoqlar bor. Hovuz ichi to'la tumsoqlar debdi. Kim mana shu tumsoqlarni oldidan suzib hovuzni u boshiga o'tsa, qizimni beraman, bor boyligimni hammasini beraman. Nimani xohlasa shuni qurbim yetguncha ro'yobga chiqaraman degan ekan. Keyin kuyovlar o'ylanib turib, bittasi shappa o'tib ketibdi-da suvdan. O'tib ketib, mana tumsoqlarni orasidan suzib suzib aylanib aylanib o'tib ketib, bu tarafga o'tib, xansirab tursa bu boshiga o'tib, nima kelibdi degani boy kelib, bu bola debdi vazirlari bilan o'sha yerda oldidagi tanishlari bilan gaplashib, qizimni rostdan yaxshi ko'rar ekan-da debdi. Boylik emas, o'sha boylikda ham topilardi bu. Jonni fido qilib o'tibordi. Qizi ham chiroyli bo'lgan ekan, rostdan qizimni yaxshi ko'rar ekan. Qizimni mana shu boladan boshqa hech kimga bermayman deb yoniga borib, "Ey, malades, qanday o'tib ketding o'zi? Qizimni shunchalik yaxshi ko'rasanmi? Ayt, nimani xohlaysan? Xohlaganingni ayt" debdi. Aytibdiki, "Kimdir meni tepibordi o'sha orqamdan. O'shani topishni xohlayman" degan ekan-da. Ya'ni nima qilgan o'sha tumsoqlarni oldiga o'zi xohishi bilan sakramaganda u aslida. Orqasidan bolalar tepib yuborgan, "Bor mana senga" deb. O'shana qilib o'tib ketgan u. 5 minutdan o'tib ketdi-ku, nima qilyaptilar endi? Mana bitta aytib beraman. Bemalol. Bir kafanda iftorlikka boshiga salla kiyib boribdi-da. Ancha iftorlik tugagandan keyin o'sha odamlar nimani afandini mullo deb o'ylab unga bir diniy savol beribdi-da bittasi. Keyin "Man imom emasman, bu savol javobini bilmayman" desa, "Ha, salla kiyib kelasiz-ku" dedi-da. Shunday sallasini yechibdi-da o'sha savol bergan odamni boshiga kiygizib, "Endi ana shu savolga o'zing javob berqani" dedi. Man kulgili qilib aytib beraman nimadir. Shunaqa, men ham buni eshitgandim nimani. To'rga chiqqazib, rosa ovqatlab berib, hurmatini qilib, keyin endi masala so'raymiz deb savol beradimi, nima qiladi? Allohga eng ko'p zikr aytadigan jonzot. Savolda bu. Allohga eng ko'p zikr aytadigan jonzot. Men bilmayman lekin. Qishloq joyda yashaydigan ko'p bilsa kerak. Oldin o'sha kechqurun choqqa, o'sha oqshomdan to yarim tunga qadar o'z chiqaydi. Hozir o'sha ro'zadan beri e'tibor bersin 24 soatdan tinimsiz ovoz eshitiladi. Shaharda yo'qmi unaqa narsa? Bilmayman. Biladiganlar bormi oramizda? Ya o'zingiz aytasiz shekilli. Qurbaqa. Qurbaqa zikr aytadimi? Hamma jonzot, yerda o'rmalagan jamiyki mahluqot Allohga zikr aytadi. Eng ko'p aytadigani bu qurbaqa ekan. Bir kun Dog'tani ixtilom, "Men bugun tunda Allohga shunday hamd aytdimki, bu hamdni hali hech bir mahluqot aytolmagan" deb nima o'zlariga o'zlari shunday deb o'tirgan vaqtlarda qurbaqa aytgan ekanki, "Ey nima, Dovud, men Allohga har kun hamd aytaman, har lahzada hamd aytaman. Hozir 7 kun, 9 kun, adashmasam nechidir kun aytadi. Ana shuncha kundan beri Allohga hamd aytayotganligim tufayli hattoki birorta pashsha ham yemadim" deb nima qiladi. O'shanda shunaqa qo'yil qo'ldim. Bezor bo'lib ketayotgan og'izdan qurbaqalarni endi yo'q aytolmagan. Qurbaqa kunduz kuni indamaydi-ku, yoki kunduz kuni shu ovoz chiqarib nima qildi? Yoki
Röze boşlangenden beri kunduz kune bir işten adı. Burada kızgarlı savunla bir şey yerine. Magayende keçki yaptılar. He. Bugün özü zor kun buldu, lakin biraz ağırrak buldu. O kişi keçki yaptılar lakin. Kimde bir kızıkarlı malumat bulsa ayet görsün ya ki Hamcan, bu zerkenli bugün yok. kiçe bugün oğuz Ne be? şartımızda bugün kiçe mas onu aldın ya oğuz şartımızda bir şu apaçamız yeme sor bir odun. Ruzadar adam eğer ne dedi tabu aç aç varsa günahkar buladı mı onu kazasının kanı tutu bir adayın sor bir odun. Bilseniz Ha? eğer sağ bir de Karakalpak'ta madrasa var. Adaşımızın Albiruni madrasasını donladın suradım. Eğer halısı ne zeyti veremez şuna eğer. Mali be malum. Eğer Rozadar adam da yaptı. Şu etken savalı verdim hazır. Savalı bilgen savalını verdim. Eğer dedi tabu kaçıp kap babşim ne hoştan gidip orayın derecede bulsa dedi. Aç mümkün dedi. Günahkar bu muydu dedi. Kazasını dedi. Bir gün tutu bir adı dedi. Eğer dedi ateyle başladı ki ateyle aç varsa 30 gün. 2 ay. 30 günden 2 Mart'ta. 2 ay tutu bir kereyken. Atayla başlıyor. Eğer. Kattakan rahmet. Aziz bir soru verip aziz cevap etti. Biz için manfaatli oldu. Speakerimiz geldi. Şimdi eşit mi speakerimizi? Selamun aleyküm. Hanıge. Hayırlı geç. Aleyküm selam ve rahmetullah. Hayırlı geç. Huzur geçirdim. Hemen kutturgenim için huzur sorayım ben. Hiç kısa yok. Başlasak böyle değil mi? Sağ Savol emas. Birinchi hozir kitobni insaydlariga kitob haqida eshitishga qiziqadiganlar bor oramizda. Shu kitob haqida ozroq aytsangiz, ma'lumot berib o'tsangiz, keyin o'sha savollarga qaytsak. Birinchi o'rinda kitob narxi. Kitob o'zi 15 ming so'm ekan. 400 da men 20 mingga maksimum Gorkiyni olgandim. Bu kitob judayam ajoyib kitob. Unda ko'proq hozirgi zamonaviy psixologiya bilan islom dinini solishtirgan. Vaqti keladiki shifokorlar kasalliklarni davolash uchun namoz va istig'forni ko'paytirishni tavsiya qiladi, deyishadi qo'sha jumlalar. Ko'p kuzatgan iqtiboslarimiz keltirilgan kitob ekan, Imom Xuzumda. Kitobni o'qigan sari inson ruhiyat dunyosiga tushmaydi, aksincha o'zini yig'ib olishi kerakligini, Islomga bir buyuk bir din o'laroq qarash kerakligini, unga ko'proq narsa berish kerakligini o'rganishga, insonlarga o'rgatishga Opa, harakat uzr, qilgan uzr, kitob opa, ekan. uzr, gapingiz bo'ldim. Assalomu alaykum. Ovoz kim yaptı? Assalomu alaykum. Uzr, kechirasiz. Qayerdan eshitmay qoldingiz? Ovoz... Bolalar size yaxshi kelyaptimi yo'qmi boshqalarga? Ovoz yaxshi kelyapti bizga, menimcha sizda aloqa yo'q. Tiniq tiniq kelyapti sizga. Hozir mayli. Bo'ldi. Sizning Gapimni internetingiz davom yaxshimi? ettiring, uzr bilan. Hasan Husanlar var ekende.
Ha, endi kelyapti. Boshidan qaytaraman. Kitobni narxi 15 ming so'm ekan aslida, Chorsuda, Qamarda, boshqa joylarda. Men 20 mingga Maksim Gorkiyni oldim. Kitob menga juda ham yoqdi. Bugun tugatib qo'ymoqchi edim, lekin zakotdan qaytib kelib ovqat qildim, ovqatdan keyin salat qildim. Shuning uchun tugatib qo'ya olmadim, tugatib fikrlar qilmoqchi edim. Hozir tugatmaganim uchun ko'nglim anaqa, chunki bir narsani tugatib yakunlamaguncha yangi gapga o'tishni yoqtirmayman. Lekin kitobni o'qigan joyimgacha bo'lgan mazmun menga juda ham yoqdi. Sababi kitob 128 betdan iborat ixcham kitob. Mana masalan kitob o'qishga endi kirishgan odamlar agar hajmi katta kitob berib qo'ysa albatta 70% ehtimolda tugatmaydi. Tashlab ketadi o'sha kitob, zerikadi, zix bo'ladi. Bu zada qilmaydigan kitob ham muhimi bu voqealar bir-biriga bog'liq bo'lmaganligi. Undagi har bir voqeani aslida avval eshitgansiz, boshqa bir kitobda ko'rganligingiz. Lekin aslida o'sha kitobda ko'rib ham siz chiqarib o'zingiz uchun chiqargan xulosa qayda-yu, kitobni muallif tomonidan chiqarilgan xulosa, umumiy islom yo'lida chiqarilgan xulosalarni ko'rib hayratlanasiz albatta. Ko'proq zamonaviy g'arb psixologiyasi bilan islom dini solishtirilgan g'arb madaniyatida insonlar baxt uchun shunchalik kurashadiki, xudbinlarcha faqat o'z hayotini o'ylasa, islomda baxt bu bo'lishlik deyishi kitobda o'sha jumlalar bilan boshlandi. Juda ham ajoyib narsalar keltirilgan. Biz inson faxr tuyadi islomda tug'ilgani uchun ham. Ham shukur, ham Allohga yana ham hurmat oshadi. Alloh bergan ne'matlarga yana ham boshqacharoq qaraydi inson o'sha kitobni o'qigandan keyin. Kecha boshladim, o'zi qiziq tugatib qo'ydim deb ozgina qolganda. Juda ham bir qiziq hamma narsasi. Ayniqsa yig'lab o'qigan joyim menga yoqqani. Oldin ham o'qiganman. Bunchalik keyin chiroyli so'zlari bir qochirimlari go'zal qilib ta'riflangani uchun juda ham yoqdi. Finjon degani usta deyapti, loyni oldida qordi. Bir ayol o'zi boshlaydi. Bir ayol chiroyli bozordan finjon sotib oladi, eski buyumlar do'konidan. Uni chiroyini ko'rib osh qilib qoladi. Shkafga qo'yarkan shu qadar ko'p termiladi, shunda finjon tilga kirib aytadi: "Sen menga shu qadar termilyapsan, meni qismatim qanaqaligini sen bilmaysan", desa, finjon gapirganiga g'alati bo'lib ayol qo'rqqanday tutadi. Lekin shunda ham finjon gapda davom etadi: "Men oddiy loy edim. Usta keldi, meni ezg'iladi", debdi. Qo'li bilan uzdi. Keyin meni pishirish uchun xumga soldi dedi. Har ezganda usta bo'ldi, to'xtat, nima qilmoqchisan meni dedim dedi. Hali hali emas bilishing dedi. Keyin uni xumga solib isitganda, endi pishirganda shu qadar qo'rquv tutdi, u meni o'ldirmoqchi deb o'yladim dedi. Usta, iltimos bas qil deganimda, sabr qil, hali emas, hali tayyor emas deb aytadi. Keyin unga naqsh chizganda dedi, men qitiqladim, qitiqlanganimni his qildim o'zimda, men kuldim. Bo'ldi bo'ldi dedim, lekin u davom etdi. U yana meni anaqaga pechga soldi. Shu qadar azoblandim, qo'rqdim o'sha narsadan, lekin u shu qadar termilib turardi. Men pechni qopqog'idan unga qarab turar ekanman, uni kulimsiragan yuzlarida bir tomchi yoshni ko'rdim, achinishni ko'rgandi, achinishni ko'rdim dedi. Keyin shu qadar ezildim, qiynaldim, keyin u meni xumdan oldi. Shu qadar nafrat bilan qarab turganimda, xafa bo'lib turganimda dedi, sen o'zingni ko'rishni xohlaysanmi dedi. Men ha degandek ko'zguga imo qildim. Ko'zguni olib kelganda men o'zimni ko'rib hayratlanib qoldim, men oddiy loy edim, endi esa shu qadar chiroyli finjon edim, menga shohlar kerak bo'lsa havas qiladigan finjon bo'ldim dedi. Keyin o'shanda ich-ichimdan rahmat usta, men sen menga qilayotgan narsalarni
Men ezilish deb o'ylabman. Azob berish, meni qiynashchi deb o'ylabman. Aslida esa unday emas ekan. Sen meni har qiynaganingda, har toblaganingda, olovga solganingda meni yana ham chiroyli bo'lishimni, yana ham go'zal bo'lishimni xohlagan ekansan dedi. Keyin oxirida chiroyli qilib usta pishitib, pishitib chiroyli buyum yasasa, Alloh pishitib, pishitib chiroyli inson yaratadi. Siz rozi bo'ling dedi. Keyin yana eng yoqqan jumlalari bu dunyoda rohat yo'q, bu dunyoda yo'q narsani izlamang deganda, faqat g'animat vaqt, harakat, harakat, g'ayrat, g'ayrat va yana g'ayrat degan. Keyin aytadi. Yunus alayhissalomdek baliqni qorni baliqni qorniga tushib qoldingmi? Muhammad alayhissalomdek 5 ta farzandingni yo'qotdingmi? İbrahim alayhissalomdek otang bilan kurashyapsanmi? Lut alayhissalomdek xotining bilan sinaldingmi? Nuh alayhissalomdek o'g'ling bilan sinaldingmi? Nega siqilasan dedi-da, nega siqilasan dedi. Hamma narsa o'tadigan narsalar uchun ertan 2 kun o'tgandan keyin yoki 2 kun emas, ol 20 yil o'tar ham, 20 yil o'tgandan keyin ha, o'shanda shu qadar ezilgan edim. Bu asli bunday narsa ekan deb o'ylamaysanmi deganday qilib yozgandi. Shunaqa bir yoqib ketadi insonga, juda ham bir ta'sirlantiradi. Rostdan ham ba'zi bir narsalarga o'zimiz erta xulosa qilamiz, tez mulohaza qilamiz. Umuman qarashlarimizda xuddi tugab qolgandek hamma narsa. Endi boshqa bir yo'l qidirishimiz kerakdek, bir mujaddala qidirib qolamiz. Umid yo'qdek ko'rinib qoladi. Lekin aslida o'sha biz qiynalayotgan sinov payti Alloh bizga yana ham yaqinligini, Alloh bizni sinov bilan siylaganini, boshqalar kabi tashlab qo'ymaganini ko'ramizda. Shu qadar chiroyli yozilgan aytadi. O'zi iymoni but insonlar Allohdan sinov ham so'raydi. Endi sinov bilan o'tib ketish to'g'ri emas, to'g'ri. Lekin baribir har qanday sinovdan keyin rohat bor. Sinovlar muttasil davom etmagandek o'shaning uchun ham sinov payti Alloh yana ham bandasiga ko'proq boqib, aslida o'zi sinab turgani bilan o'zi bir tomonda qo'llab turganini ko'rish, o'sha narsani suyish har kim uchun o'sha narsani his qilish juda katta baxt bo'lsa kerak bir. Mana o'qib har kim istasangiz, men o'zim chizgan joylarimdan ba'zilarini o'qib beraman. Hozir olay. Boshidan boshlayman. Unaqa chunki ko'p joyiga tizmayman kitobni, juda o'zimga yoqib qolmasa. Mana xom edim, yondim, yetildim. Yonmoq, yetilmoq ekanini anglatadi deganda, keyin qo'lsiz, oyoqsiz bir insonni tasavvur qila olaman, lekin ongsiz odamni tasavvur qila olmayman. O'sha joy yoqdi menga. Rostdan ham qo'lsiz, oyoqsiz inson tasavvur qilish mumkin. Bor. Ongsiz odam tasavvur qilish qiyin-da, jinni odam bilan ongsiz odamni farqi bor. Alloh taolo kimidir ruhiy nosog'lom qilib yaratishi, bu biz uchun sinov. Lekin ongi bo'la turgan odamni ongsiz bo'lib yaratilishi, ongsiz bo'lib qolishi bu insonni o'zini bilan bog'liq bo'lgan jarayon deb bilaman va u insonni o'zi bilan bog'liq narsa. U uchun aslida hech kim aybdor bo'lmaydi. Keyin yana hech kimga toqatidan tashqari yuk yuklanmaydi. Buni hamma eshitgan baribir. Men chizib qo'ygan ekanman. Mana bu yerga ham yoqdi. Baxt nima degan savolga Avropaning javobi deganda hamma narsaga erishish, dunyo qurish, mashina, uy, pul, yaxshi yashash deb tushunish kerak deyiladi. Bizda boshqacha tushunilgani uchun mana bunaqa joy yoqdi. Ustoz shogirdini degi baxt nimaligini ko'rsatish uchun ikkita xonaga olib boradi. Ikkita xonada ham bir xil uzun qoshiqlarda insonlar ovqat yeyishga harakat qilayotgan bo'ladi. Bir xonaga kirsa, qoshiqlar uzunligida insonlar o'ziga ovqat yeyish qadar harakat qilib, ham yerga sochilib, yoyib yuborgan bo'ladi. Boshqa bir xonada xuddi shu ahvol, uzun qoshiq, unda o'zi ovqat yeyish qiyin. Lekin o'zi yemasa-da boshqalarga bir-biriga bir-birini taomlay
tirayotgan insonlarni ko'radi va keyin o'rgatadi. Birinchisini aytadi, bu yer jahannam, chunki odamlar faqat o'zini to'ydirish uchun yashaydi. Ikkinchisi esa bu yer jannat. Odamlar muammolarni baham ko'rish bilan birga yechim topishini va bir-birini to'ydirishni xohlaydigan joy deb aytadi. Rostdan ham inson hayotda ko'rganim ko'zi to'q bo'lsin insonni degani rost narsa. Faqat o'z qarniga o'ylash kerak. Rizq Allohdan, mana biz ko'p ko'ramiz-da. Ishlarda ham ko'rib qolaman. Bola raqobat qiladi-da, to'g'ri, hayotda raqobat bo'lish kerak. Sog'lom bo'lish kerak-da. O'sha o'rinda qachondir o'lib qo'yishini bilib yashaydigan deb yomon raqobat qiladi. Ayniqsa doktorlar orasida bor. Bizga birinchi kursdan shunday tarbiya berilgan, to'g'rirog'i shunaqa tarbiya ko'rganmiz. Eng yaxshisi bo'lmasang, qop ketasan degan narsani. Lekin boring guruhda 12 ta bola bo'lsa, 12 ta bolani alohida rizqi bor. 12 ta bolani alohida ilm yo'li bor. Agar Alloh taolo o'sha har qanday 12 ta bolaga ilmni teng qilib bermasa-yu, har sohadan zo'r qilib bersa, u bittasi zo'r bo'lib qolganlarini yutib chiqishini umuman afzallik jihati qolmaydi. Hamma teng bo'lgani qaytanga yaxshi bo'ladi. Hammani rizqi bo'lak, hammani karvoni boshqa tomonga siljaydi. Lekin bir kishi yuksalgani qayda-yu, 12 kishi ham yuksalgani qayerda? 12 kishi yana 12 ta viloyatdan bo'lsa ustiga. U O'zbekistonni rivojlanishiga yana bir katta narsa-ku. Umuman O'zbekiston boring bir muhtojni ko'nglini olishga, dardmandni dardini yengillatishga bir katta umid-ku. Lekin o'sha narsani unutishadi, o'shanday o'rgatishadi. Boshqa inslarda ham bor. Raqobat, raqobat. Lekin hammani rizqi bo'lak, o'sha narsani ham unutmaslik kerak. Hozir o'zim fikrlamga furorman doim. Kitob haqida gapirmoqchi edim. Keyin rohatni aytdimi? Endi chizganlarimdan. Qayergadir hamma joyiga chizgan edim-ku, shuni qidiryapman. O'zingizning fikrlaringizdan ajoyib chiqyapti. Nima deysiz? O'zingizning fikrlaringizdan ajoyib chiqyapti deyman. Mana bu yer ham rosa yaxshi yozilgan ekan. Tagiga chizib qo'ydim o'sha narsani ham. To'g'ri, siz haromga aylanish oson zamonda yashayapsiz. Haromga aldanish oson zamonda yashayapsiz, lekin bilingki, Allohdan qo'rqqanga juda katta savob beriladigan zamonda ham yashayapsiz. Bunda qaraganda hayotimizda zina, fahsh anchayin avj olgan davrda yashayapmiz rostdan. Kimdirga borib qilig'i yoqimsiz bo'lsa yoki ko'zingizga xunuk ko'rinadigan odatini, umuman olganda insoniyatga to'g'ri kelmaydigan ishini ko'rib ham indiy olmaydigan zamon indasa ko'p narsa bo'lib ketadigan zamonda yashayapmiz. Lekin o'shani ajr ko'pligi uchun ham inson qolsa bo'ladi. Alloh taologa qoyil qilmay iloj yo'q. Hamma narsa o'ylagan. O'zbekiston qanday bo'lmaydi. Mana bu yerga chizdim. Bilgilki degan. Harakat qilishdan, kurashishdan, urinishdan charchab, jasorating singanida. Bilki Alloh barcha urinishlaringni ko'rib, bilib turibdi. Yuraging toshni teshkudek bo'lib yig'layotganingda, bilginki Alloh ko'z yoshlaring tomchisini sanayapti. Hayot to'xtab qolgandek, vaqt zararingga yurayotganini o'ylasang, bilginki Alloh seni kuzatib turibdi. Orzularing yakson bo'lib, umidsizlikka tushsang,
O zihni tanımsız savalge tutup niye ya bunda bölgenini soru etken bulsan bölgen ki Allah cevabını biledi. Sebepsiz kalbinde galata bir huzur his etsen bölgen ki Allah senge şevarlı yaptı. Ama narsada omadin kulup şükrana ait üçün her lağzada asasin bulsa bölgen ki Allah seni kolla yaptı. Yüreğinde tilegen barcha orzuların ro'yobga chiqsa bilgin ki Allah senden razı. Qayerda bo'lsang ham, nima qilsang ham, nimani o'ylasang ham, bilgin ki Allah seni biladi. O'ziga tavakkal qilsang, seni o'z qo'lingga tashlab qo'ymaydi. Rostdan ham inson qanday holatga tushishidan qat'iy nazar Alloh uni ko'rib turganini. Uni gunohidan Allohni rahmati 100 emas, 1000 emas, million emas, unda ko'p karami borligini unutmaslik kerak. Allohni qaysidir kim aytganini bilmadim. Gunohlaringizga qarab meni katta gunohim bor demang, meni buyuk Allohim bor deng deydi-ku. Xuddi o'shanday muammolarga ham, gunohlarga ham inson beparvo bo'lish kerak emas endi gunohga. Gunoh qilishga shoshish o'zi sizdan bir karra uzoqlashganimda hali to'g'ri. Lekin mabodo bir bilmay gunoh qo'ygan bo'lsa. Chunki aytadi-ku, umuman inson gunoh kabira ham qilishi mumkin hatto. Lekin tez tavba qilib Allohga qaytadi. U chunki bilmaydi o'sha paytda gunohligini. Bilmay qilgan bo'ladi ko'pdan ko'p deyiladi. Shunday katta gunoh qo'ygan bo'lishi mumkin inson gunoh qilsa g'ayridan o'tib gunoh kabira qilib qo'yishi ham mumkindir. Lekin Allohga rahmati uni gunohini oldida hech narsa emasligini. Agar gunoh qilmasdan turib ham boshiga mashaqqatlar sinov tushgan bo'lsa, sinov hech narsa emasligini unutmaslik kerak. Kitob shunaqa ham yaxshi yozgan endi bu inson sifatida gapira olaman. Kitob baribir o'qituvchi bo'lib bersa juda yaxshi yozilgan. Ya mana bu narsa ham menga yoqdi. Tongni qalbdan sevganlar tunni ham qadrlaydilar. Rostdan inson aslida biron narsani sevdim deb hisoblaydi, lekin uni mashaqqatiga yoki azobiga chidashi qiyin. Rostdan sevgan odam chidashi kerak. Ya'ni sevish bu biron insonni emas. Agar o'qishni sevsa, uni mashaqqatda uyqusiz qolishga. Agar bir umuman uzoqdagi bir chiroyli joyni yaxshi ko'rsa, yo'l sarflab borishga. O'sha narsalarga sabr qilish ham bir haqiqiy sevgisini bildiradi. Mana bu yerga ham to'liq chizgan ekanman-da. O'sha ikkita joyni o'qib bermoqchi edim menim nazarimda. Sukut qil ko'nglim degan qismi. Sukut gapirishdan ko'proq kuch talab etadi. Sukut qil ko'nglim. Ichingdagini tilga chiqaraverma. Tilga chiqarsang ko'ngling jo'shaveradi. Xavotir ortaveradi va kutish yanada qiyin bo'ladi. Sukot qil ko'nglim. Ko'p gapirma. Kamroq so'ylaki, ishimiz oldinga siljisin. Oz so'ylaki, haqqa qarshi yanglish kalom chiqmasin. Sukot qil ko'nglim. Bir alif miqdoricha sukot. Bahorga oz qoldi, chida ko'nglim. Dengizdagi ko'rinmas to'lqinlarga o'xshaysan, bilaman. Kutishdan boshqa choramiz bo'lganda seni to'xtatmasdim. Ishon menga. Lekin boshqa choramiz yo'q. Unutmaki, dori ham kuttirib ta'sir qiladi. Hatto gul ham vaqtidan avval ochilmaydi. Sukut qil ko'nglim. Bu qish bahorga donguncha. Bu kech kunduzga aylanguncha. Uzoq yo'llar yaqinlashguncha. Bu tashvishlarning ortidan farog'at kelguncha va yuzimiz didor yoshlari bilan namlanguncha. Sukut qil ko'nglim. Seni sendan ham yaxshi bilguvchi Robbing hukm voqe bo'lgunga qadar, nasibang kelguna qadar, erishmaganlaring sening nasibang emasligini bilganing qadar sukut qil. Sukut qil ko'nglim. Uning kelishini ko'rguning qadar, achchiqning bolga aylanganini bilganing qadar, uning ko'nglini sening ko'nglingga muhabbat rishtasi bilan bog'laganini ko'rguninggacha. Sukut qil ko'nglim. Sabablar asos bo'lguni qadar, bahonalar topilgunicha, bir-birimizning qismatimiz bo'lganimizni bilgunimizcha sukut qil. Sukut qil ko'nglim. Bu sukutinga javoban hamma narsaning xayrlisi bo'lishiga ishonib sukut qil. Sukut qil ko'nglim. Har bir sukuting javob bo'lsin.
Har bir sukuting sabring bo'lsin. Har bir sukuting duo bo'lsin. Qalbdan yolvorish bo'lsin sukuting. Kutish, umidvorlik, ishonch va muhabbatning ta'kidi bo'lsin sukuting. Sukut qilgin. Rus yoqdi menga o'sha narsa. Chunki endi bilmadim, kimgadir yoqmas bunaqa jumlalar. Lekin juda ham chiroyli rostdan ham aynish kerakligini ko'rsatadigan joylar edi-da. Savolga javob bera qolay. Mayli, xo'p, yana bitta savol bo'lgan. Huzun aslida o'zi nima, shu haqida ham gapirib o'tsinlar speaker degan savol kelgan. Xohlasangiz men berga savolga birinchi javob bering. Xohlasangiz bunga. Nima javob bering? Huzun nimaligi? Huzun bu lazzat degan narsa. İman ve lezzet demokçu. Yani huzun kalbinin huzuru. Halaveti. İnsan kalbde mamalarına karayıverse ya ki umumun ağzındaki halı bulmakin arzularını uylayıverse halavetini yok atadı. Huzununu yok atadı. Min özümde kop oldu sunarsa şu kitabını okup özümde geldim. Nasıl yoktu? Aslında gelecek gelecek diyemiz. Ozi gelecekte yaşayalımız. Bugunumuz ozi gelecek. Eğer bugunumuz 24 saat içinde ölüp kaladigan bo'lsak, o'sha inchi narsaga ulgurishimizga harakat qilishimiz kelajak. Biz ertangi kunimiz kelajakmiz. Agar Alloh taolo umr berib o'sha narsa qilsa, biz mana shu bugunni poydevorini chiroyli qilsak, ertani kelajak qilib ketaveramiz. O'sha narsani tushunmay yasharkanmiz-da. O'sha narsaga bizning halovatimiz yo'q. Iymonimiz sust aslida. Rostdan Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytganday, ummatim oxir zamon ummati bo'lgandan keyin iymoni zaiflashadi. Lekin hozirgi iymon bilan o'qiydigan 50 rakat namozingiz ularni bir rakat xayoli uchib o'qiganiga teng deganlari bekorga emas ekanda. Biz iymonimiz ancha yansuz. Shuning uchun o'zimizcha islomdagi foydamiz tegsin deb yashaganimiz bilan ko'proq nafsimiz kelajagimizni o'ylab qoladi-da, qalb bo'lmagan narsani. Allohni qo'lda-ku, Allohga tavakkul qilish kerak. Allohga topshirib qo'yish kerak ekan. O'zim tushunganim endi bu o'zim uchun xulosa qilganim. Bugun qanday o'tishi ham Alloh tizimida bo'lsa, ertanim qanday bo'lishi Alloh tizimida bo'lsa, men faqat bugunim uchun maqsad qo'yay. Bugunimda qilay o'sha narsani. Bugunimda o'sha o'rganishim kerak bo'lgan ilmni olay. Agar ertam hayotim davom etsa, o'sha narsani davom ettira olaman. O'sha narsani davom ettirsam, asta-asta qadamchalar kattaraveradi. Men bugun 12.5 mm yursam, ertaga 25 mm yurishim mumkin. Ertaga 50 mm, undan ham ko'pdir balkim. Asta-astaligini unutmaslik kerak. Haqiqatan o'g'il bolalarda ko'p bo'ladi. Uni o'zim ko'rganman, guvohi bo'lganman. U ishga uradi, bu ishga uradi, rizqi uchun harakat qiladi. U o'g'il bola bolalikdan Alloh taolosi shunday yaratgan o'g'il bolalarga oson emas rostdan. U ish o'xshamasligi mumkin, bu ish o'xshamasligi mumkin. U qadami orqaga, bu qadami oldinga ketib yashaydi. Lekin o'g'il boladan o'rnak olgan jihatim o'sha narsa bugun to'xtamaydi-da. Chunki biladi u bo'ynida ko'p mas'uliyati bor. Oz to'xtab qolsa, orqadagilar ham to'xtab qoladi. Shuni bilib harakat qiladi. Lekin u bugun uchun ham harakat qiladi. Bugun o'shancha pul topish kerak bo'lsa, o'shancha pul topish uchun ham harakat qiladi. Ayol kishi bo'lib turdim, o'shunday qilish kerakligini tushunib oldim o'sha narsani. Oldindan bilardim, lekin unchalik amin bo'lmasdim-da. Nimaga ertani o'ylayman, ertani o'ylab, bugun umid qilib qo'yibman-ku, derdim o'zimga o'zim. Lekin endi tushunib oldim. Rostdan ham ertanam yutqazmasligim uchun bugunimni yaxshi yashashim kerak.
Mayli o masafası kem bolsun. Lekin kumrum tola degen bolsa oşan özgeyem şükür. Oşan özgeyem şükür. Onu min her lahzasını Allah'ta razılığı için otkızıp versem. Buram bir dakikaları da günahdan tiyelip, günah koymasından doğru yolda bulsam, bekarcı narsalarga gulu deyiladi, gulu narsalarga ko'nglimni sarflamasam, umuman qalbimda joy bo'lmasa o'sha narsalarga ertangi kunim ham chiroyli bo'laverar ekan. Men o'sha g'arbdan singib qolgan narsaga rosa hayotimizga kiritib olibman. U bo'lmaydi-da ertangi kun. Musulmon odam bugun o'limiga tayyor bo'lishi kerak. Bugun qilishim kerak. Bugun yaqinlarimga yaxshi ko'rishim aytishim kerak. Bugun o'sha kitobni tugatishim kerak degan kitobni bugun tugatishim kerak. Ertan qabrda o'sha kitobni bora olmasman o'sha joyga. Ertan o'sha yaqinimni oxirgi marta quchoq qilayotgan bo'lishim mumkin. Oxirgi marta yaxshi so'z aytayotgan bo'lishim mumkin. Eng muhimi o'sha huzur, halovatni topish Allohni topish bilan teng. Hammaga nasib qilsin. Hammaga nasib qilsin. Birdan topilmaydi u. Mubashshir rahmatli gapidek taqvo ham birdan hosil bo'lib qolmaydi. Biz gunoh shuning uchun ham gunohni emas, gunohkorni emas, gunohlarni yomon ko'rishimiz kerak deydi. Mustafa Mahmudni gaplari bu, lekin o'shani iqtibos qilib chiroyli keltirgan. Rostdan ham huzun qilish kerak ekan hayotda. Rohat qilish kerak ekan. Nu kecha birda uxlagan bo'lsam, 4 da turib dars qildim. 3 soat uxladim. Lekin umuman charchamadim. Chunki chin ko'ngildan halovatni sezgandek bo'ldim-da. Halovatni sezgandek bo'ldim. Hamma narsaga ulgurdim, hamma darsimga. Ingliz tilim o'qib ketmadi, bu yoqda tibosfera darsim, o'zim o'qishim darsi, hech narsa o'qib ketmadi. Imom Muhozim mana shuni kitob o'qidim. Unga ham vaqt topdim, ovqat qildim, boshqa narsalar qildim, xona shunaqa endi qizlarning ham ishi bor. Hammasini qildim. Lekin vaqtim yetdi-da. Rostdan ham orif odamlarga vaqt beradi deganda bo'lsa xalas qilardim o'sha insonlarga. Qanday qilib shuncha vaqt o'tkazgan, nimaga mening 24 soatim shuncha narsaga yetmaydi, men shuncha vaqtim tejasam, buniga o'qib qo'ysam, har soatda mana shunaqa qilishim kerak desam, nimaga yetkaza olmayman derdim. Aynaganim halovat yo'q ekan, Allohga topshirish yo'q ekan menda. Hamma narsani Allohga topshirdim deb o'ylagan bilan o'zimizcha baribir sababini qilish kerak deb yugurar ekanmiz. Asl sababini qilish kerak, lekin rozi bo'lib qilish kerak. Sababini qilyapsiz, ko'p harakat qilyapsiz, u oz beryaptimi? Mayli, shukr qiling. Bugun oz bersa, ertaga ko'p beradi. O'sha narsani tushunib oldim. Ya mashalloh. Keyingi savolga o'tamiz, ha? Javob beraman degan savolingizga. Qaysiga? Tashlab qo'ydingiz-ku o'zingizni. Ha, siz savolingiz. Ha. Lekin u gapirsa tugamaydigan mavzuda. Eshitamiz. Men eshitishga tayyorman. Bu savolni ko'rmaganlar uchun men belgilab tashlab qo'ydim. Ko'rmasalar bo'ladi. Asli bu savolga odam yig'laveradigan savol ekan. Chunki har qanday odam aytaveradi, mana Alloh rozi qilish uchun yashayapman. Rasulimga munosib ummat bo'lish uchun yashayapman deydi. Yashashni farqi bor. Aytish bilan amalda farqi bor deganda o'sha narsa farqi bor-da. Hammamiz ham ayta olamiz. Men masalan sizga umuman boshqa bir odamga aytishim mumkin. Men Alloh taolani shu qadar yaxshi ko'raman, butun hayotimni unga bog'layman. Hayotim davomida mana shunaqa narsa qilaman deyishim mumkin. Siz eshitib ichingizda bir narsa tuyishingiz mumkin menga nisbatan. Lekin agar men sizga aytsam, o'zim o'sha narsaga harakat qilmasam, u riyo bo'ladi, u yolg'on bo'ladi. U o'zimga o'zimdan
kamsitish bo'ladi. O'zimni o'zim sindirganim bo'ladi. Inson aslida sinib qolishiga sabab men hayotimda o'sha narsaga ishonaman. Inson hech qachon chetdan sinmaydi. Kimdir sindira olmaydi hech qachon. Siz obro'yingiz to'kishi mumkin. Kimdir hammaga yomon qilib qo'yishi mumkin sizni. Atrofingizdagilar sizni o'sha insonni gapi bilan yomon ko'rishi, siz xususingizda ters o'ylashi mumkin. Umuman ishingiz zop qo'yar, puli zop qo'yar, hayotingizda bir boshqani siz uchun nasib bo'lishi kerak bo'lgan narsalarni olib qo'ya. Lekin o'zingizni o'zingiz agar amal qilmagan narsasi bilan inson sindirib boradi. Bugun mana shu darsni qilib qo'yaman deb turib qilmasa, asli inson sinadi. İçte ruhiyat var, Alloh taoladan berilgan ruhiyat var. O'zi aytgan narsaga o'zi amal qilmasa, o'zini yolg'onchiligiga butun jism aslida sizga aytmasa ham ichi aytib turadi. Jigar aytadi, o'pka aytadi, buyrak aytadi, yurak aytadi. Bu hech gapida turadigan odam emas. Bu o'sha narsani qilmaydi dedi. U siz aytishingiz kerak emas u narsani. Men shu narsani qilmayman, men gapimda turmayman deb o'zingiz so'z bilan tasdiqlamang. Hatto ong bilan o'ylamang o'sha narsani. Lekin jismda Alloh taolo tomonidan singdirilgan narsalar bor, aytib turadi. Men hozir Allohni do'stimman desam, ismim nima deyapsan deydi-da. Mana bu yog'i boradi-ku, mana bu yog'i boradi-ku deb sanab yetadigan joylari ko'p bo'ladi. Shuning uchun ham Allohni do'stiman deya olmayman, bilmadim, hamma ham aytolmasa kerak. Lekin Allohga do'st bo'lish osonmi desa, men oson deyman. Men oson deyman. Juda ham oson deyman. Xuddi jannat bu ip bilan bu ip masofasi deb oyoq kiyimlarini bog'ishlarini ko'rsatgan ekan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedi. Xuddi shunday. Juda ham oson. Juda ham oson. Tohir Malikda o'sha gaplari men oldin Tohir Malikda asarlarini o'qiganimda yoqtirmasdim Tohir Malikda. Ko'nglimga qandaydir bir hamma narsaga aralashib ketadigan, har narsadan kir qidiradigan insondek ko'ringandi. Lekin xulosa qilishga shoshilmaslik kerakligini tushunib yetdim. U insondek fikrlaydigan odam yo'q ekanki, shuning uchun ham Tohir Malik ekan aslida. Hamma u deydi, hech bir u deydigan narsasi yo'q-ku deb o'ylardim. Keyin tushunib topdim. Tohir Malikda o'sha gapi bor. Inson hamma narsaga o'zicha baho berishi boshqa, o'zi bo'lib baho berishi boshqa derdi. Xuddi shunday do'st bo'lishga baho berish menga emas, lekin bilib turibman aytaman. U avvalo Alloh, qolgani ahli ilm xalqsin. Uni men aralasha oladigan narsamiz, lekin men uchun olsan. Sababki yaxshi bo'lishga urinish yaxshi. Hatto eplolmaganda ham bugun mana shu narsani qilaman. Bugun hayotimni tartibli qilaman. Bugun chiroyli o'tadi kunim. Bugun mana shu ishlarga ulguraman. Bugun Alloh uchun mana shunday narsa qilaman. Bugun bildirmagan holda xayr qilaman. Bugun bildirmagan holda sadaqa qilaman. Bildirmagan holda tabassum bilan o'sha odamga dalda beraman deb oz bo'lsa ham harakat qilib borsangiz. Mayli. Sizda Alloh bilan sirli gunohingiz bordir. Sizning Alloh bilan sirli bir muloqotingiz bordir. Alloh biladi yog'ini. Siz bir doiraga tushib qolgandirsiz, chiqa olmayotgandirsiz. Umuman atrofingizda yo'l yo'qday ko'rinayotgandir. Bir gunohga botib qolgansiz, u gunohni har takrorlaganingizda yuragingiz siqilayotgandir, lekin keta olmaydigan gunohlar. O'sha narsadan chiqib keta olmayotgan bo'lishingiz mumkin. Va boring faqat gunoh emas, hayotingizda umuman kimdir yo'qotarsiz. Nimadir bo'lar, lekin har qachon Allohga do'st bo'lishga urinish baribir yaxshi. Baribir yaxshi. Siz o'sha narsaga urinib o'xshamas. Men ertan yaxshi yashash uchun harakat qilaman deb emas, Alloh uchun harakat qilaman. Faqat qotgan non bilan suv ichishimga to'g'ri kelsa, men o'sha narsa uchun yuguraman. Menga Allohni roziligi muhim. Qolgan odamlar gapiraveradi desangiz, umuman biron bir harakat qilsam faqat Allohni roziligi uchun qilaman. Yaqinlarim,
o'sha insonlar xursand bo'lsin avvalo. Ularga ham yaxshi. Lekin birinchi o'rinda Allohga rozi qilaman. Agar Allohga yoqmasa yaqinlarimga yoqqan narsani menga keragi yo'q. Allohga yoqmasa nafsimga yoqqan narsani menga keragi yo'q deyish bilan inson do'st bo'lib boraveradi. Bugun o'xshamaydi. Nafsiz aldab qo'yadi baribir. Qilmayman xato deganda. Mana roza Ramazonda bo'lib turib ham gunoh qilib qo'yamiz. Mana anaqa shaytonlar kishilangan faqat nafsimiz bilan birga qolganimizda nafsimiz gapiga kirib qo'yamiz, bandamiz, ojizmiz. Shu paytda ham Alloh bilan do'stligingiz uzilib qolmaydi. O'sha narsani qilib qo'ydingizmi? Bo'ldi, hayot degani emas. Orqaga qaytish kerak. Har qachon menga eng yoqadigan narsa yapon uslubida boshiga qaytaverish. U siz zo'r qilgan joyingiz bo'lishi mumkindir, lekin zo'r qilgan bo'lsangiz ham xato qilib qo'ysam yana boshiga qaytasiz. Yana boshiga noldan. To'g'ri, hayot qisqa, umr o'tib ketadi, lekin noldan boshlab o'sha narsani juda chiroyli tugatish yaxshi. Bir joyi chiroyli, bir joyi xunuk tugatgandan ko'ra. Hayot qisqa qisqa deymiz-u, boshqa narsaga ham sarflab boramiz-ku, shuning uchun ham orqadan qaytish zo'r narsa. Umuman, eng yaxshi narsa butun hamma narsani unutib, Alloh do'sti bo'lish uchun butun hamma narsani unutish kerak. His qilish uchun odam yolg'iz aylanish kerak. Allohni his qilish kerak. Allohni qayerlarda his qilsa bo'ladi? Yam yashil joylarga borish kerak. Hech kim bo'lmagan joylarga borish kerak. Gullar, boshqa narsa, chiroyli narsalarga. Umuman chiroyli emas, ko'lga ham boring xoh. Allohni qudratiga boqish kerak. Allohni masum tabassumdan izlash kerak deyman-da. Men bir kitobda o'qimaganman bu narsani. Hech qayerda o'qimaganman. Lekin o'zim o'sha narsani qidiraman. Ertan aytaman, shifokor bo'lsam deyman. Eng yaxshisi bo'lishga harakat qilaman Alloh taolo qodir qilgani. Bo'la olmay qolganimda ham albatta men ishonaman. Men bir og'rinib kelgan bemorni chiroyli tabassumiga bir xursandchiligiga sabab bo'la olishimga ishonaman. Men o'ylayman, o'shanda Allohni haqiqatda ko'raman deyman-da. Hozir ham Xudoga shukr har kuni ko'raman, har bir narsada bor. Lekin o'shanda boshqacha ko'raman, chunki sababki u rozi bo'lib qaraydi-da, hozir ham atrofimda bor, lekin juda rozi qila olmayman mana. Ko'p harakatim o'xshamaydi. Lekin o'sha narsani, shu narsani bilaman. O'sha paytda do'sti deb tutar meni. Lekin do'sti bo'lish qiyin emas. Juda oson narsa. Oz bo'lsa ham harakat qilish kerak. Oz bo'lsa ham to'xtab qolmaslik kerak. Muhimi Alloh rozi bo'lishi kerak. Men mana shu ishim inson tafakkur qilib ko'rish kerak. Mana shu ishim foydalimi, mana shu ishim zararlimi? 2 soat telefon o'ynaganim foydalimi? Yoki 2 soat kitob o'qiganim. Mana kitob qo'ying, Qur'on eshitganim foydalimi? Yoki boshqa narsami? Odam tafakkur qilib ko'raverish kerak-da. Baribir o'tkinchi dunyoni muallo aldamaydigan nafsga yetishmagunimizcha. Umuman nafsimiz qo'yib yuboramaydigan, kishanlab oladigan darajadagi nafsga yetishmagunimizcha biz har doim ikkita narsada bo'lamiz. O'zi aytadiku, mo'min xavf va rajo orasida dedi. Xavf har qachon xavf bor, atrofda xavf bor. Ayniqsa biz xavf zamonida yashayapmiz, fitna zamonida yashayapmiz. Rajo ham bor. Har qachon Allohni o'zi tutib turadigan yo'li bor. Siz gunohga o'tib ketsangiz ham Alloh xohlamaydi o'tga tashlab yuborishni. Alloh istamaydi, shuning uchun ham Alloh bizga do'st. Alloh bizga hammadan hamma narsani million karra, milliondan oshiq karra do'st. U bizga yaxshilik sog'inadi. Biz bizni qiynab qo'ydi deganda ham, bizni og'rintirib qo'ydi, biz shuncha narsani yo'qotdik deganda ham Alloh bizga o'sha yo'qotishni xayrli qilib bergan bo'lishi mumkin bo'ladi. Alloh hech qachon yomonlik sog'inmaydi. O'sha narsani bilgan odam Allohga do'st bo'laveradi deb o'ylayman. Har qachon do'st bo'laveradi. Har bir narsada oddiy mana sidqidildan qilsangiz o'sha ishni Alloh xursand bo'ladi. Aytadiku, Alloh hamma narsani komillikni yoqtiradi, komillik bilan qilingan narsani afzal biladi dedi. Mukammallikni istamasa-da komillikni istaydi-da. Biron bir ishga qo'l uryatsangiz, astoydil boshlab bismillohir rohmanir rohim deb boshlagandan keyin oxiriga shu qadar chiroyli qilib yetkazib qo'yishim Allohni do'stligi insonni mukammal qilib yetkazib qo'yishi. Mana shu narsadan foydalanadi mana shu odam deb yozib qo'yish. Oddiy konspekt qilsa ham shunaqa
mavzunu zo'r qilib o'qib undan keyin kasb qilganingda yaxshi joylarni kasb qilib qisqartirishlarni kamroq qilib iloji boricha to'g'ri vaqtki anaqa ko'p ketib qolishi mumkin qisqartirsiz, lekin mendan keyin kimdir foydalansa xuddi kitob qilib o'qisin deb o'sha narsani ham mukammal qilish Alloh bilan do'stlashuv. Zarra zarradan borib tog' bo'lagandek asta astadan borib Allohni do'sti bo'lib qoladi. Allohni do'sti bo'lganini o'zi bilmay qoladi. Uzr ko'p gapirolmay shuni qo'ylaymanda. Gapirib bo'ldim lekin. Avvalambor meni eshitmaganlarga assalomu alaykum deyman. Rahmat, juda ham ajoyib fikrlar bo'ldi. Menimcha hamma uchun foydali bo'ldi. Shaxsan o'zim uchun juda ham ko'p xulosalar chiqardim. Avval chiqargan xulosalarimni mustahkamlab oldim. Juda ham manfaatli bo'ldi deb o'ylayman. Kattakon rahmat. Biror narsa berolgan bo'lsa, men ham xursandman. Maşallah, Allah ilmesini ziyade kılsın. Kim? Hama ki bir savol bersam ayli mi? Şu kitabda bir joy vardı. Amerikalı bir rock, rock yıldızı. Fatiha surasını bir bora okuganda iman halovatini his qiladi. Ve orada şimdi bir savol ketadi ki, nimaga musulmonlar bir kunda bir necha o'n martalab o'sha Fatiha surasını okumasa ham bu halovatni topa olmaydi degan. Adashmasam yo shu kitobda yo jannatga taklifnomada bor edi. Shu kitobda. Ikkalasi bir-biriga o'xshab ketadi, o'shanga ba'zi joylarda adashtirib qo'yish mumkin. Masalan, musulmonlar o'sha 5 vaqt namozda 17 rakat farz, 3 rakat vojib, ya'ni 12 rakat sunnat. Obshi 32 marta bir kunda eng kamida Fotiha surasini o'qiydi. Lekin nimaga biz musulmonlar o'sha iymon halovatini sezmaymiz? Fotiha surasini lazzatini his qila olmaymiz. Nima deb o'ylaysizlar? O'zingiz boshlab javob bersangiz yaxshi bo'lardi. Siz javob bermoqchi edingiz menimcha. Buraya. Javob bersam. Biror nima xayriga kerakmi? Bu narsa og'ir narsa. Degan haq narsa. Alloh qudratiga ishondik degan bilan to'liq ishonmaymizki o'sha narsaga yetishamiz. Biz islomni yaxshi ko'ramiz deymiz, islom to'liq yaxshi ko'rmaymizki o'sha narsaga yetishmaymiz. Chunki Allohni bitta so'zini o'zi butun bir g'amni, tushkunligi umuman olganda hamma narsani unuttiradigan bo'lgan paytdagina biz iymonga yetishamiz. Biz hozir eshitamiz deymiz, eshitmaydigan zamonda yashayapmiz. Biz ko'ramiz deymiz, ko'rmaydigan zamonda yashayapmiz. Men ko'p ko'ramanda 60-70 ta kitob o'qiydi-da bolalar. O'qiydi, rostdan o'qiydi. Lekin biror narsa so'rasang, xuddi ertakda aytib bergandek bo'ladi. Fikrlash yo'q-da. Fikrlash yo'q. O'sha rok yulduzi ham aytadi, o'sha narsa men shuncha kitob o'qidim, o'sha narsani topmadim dedi. Rostdan ham bitta so'zini o'zida umuman olganda bitta kalimani o'zida ikkita ismi bor Alloh taolani. Bismillahir rohmanir rohim. O'shani nimaga aytishimizni o'zimiz bilmaymiz. Fotiha uyoqda tursin de hozir. Ikkita ismi bor. Bismillahir rohmanir rohim de. O'shani ma'nosini bilmaydi ko'pchilik. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila de. Fotiha surasini o'ziga islomga kiryapti. Umuman Kafsarni o'ziga kirganlar qancha? Muhammad sallallohu alayhi vasallam haqida bilmaydi. Lekin
shu qadar go'zal bir tarixda o'zidan islomga kiradiganlar qancha. İslam'da oturum, İslam'da bilmezsekimizden uyalı bir şeyden davırdan biz. Bu ağır sağlık olup kalırdı, ağırlıklı sağlık olup kalırdı hanımımız. Ama ki biz ondan kalmazsınız diye. Adam uzun sonra gende kıyneladığına sağlık olup. Çünkü biz yapra uçu ümmetimiz. Kısıklı uçu masımız de. Kaçan ki biz kısıklı uçu bulup. Sukut saqlab turibam, his qiluvchi bo'lsak va amal qiluvchi bo'lsak, islomni yoya oladigan ummat bo'lamiz. Biz gapiruvchi, o'zi amal qilmaydigan, his qila olmaydigan ummat bo'lganimiz uchun ham islomni yoya olmayapmiz. O'sha darajaga yetish uchun ham faqat va faqat o'qish kerak. Yo'qini kamaytirish kerak, faqat o'qish kerak. Meni javobim shu, biz his qilmaymiz. Biz gapira olamiz faqat. Mashalloh. Endi mana o'zim turib aytayman. Jabroil alayhissalom payg'ambarimizga o'sha do'zaxni xabarini bergan vaqtlarida do'zaxni birinchi qatida o'sha Fir'avn va uni ahli tushadi, ikkinchi, uchinchi deb o'sha barcha nimalarini xabarini berganlar va yettinchisiga kelganda jim bo'lib qolganlarda keyin payg'ambarimiz bir necha bora so'raganlaridan keyin o'sha do'zaxni eng tubidagi yettinchisiga bu sizni ummatingiz tushadi, musulmonlar tushadi deb bashoratini bergan ekanlar. Nimaga aynan musulmonlar do'zaxni eng tubiga tushadi? Chunki u Allohni qay tariqlarini biladi. Mayli dinga kirmagan bo'lsa ham musulmonlar orasida yolg'on gapirish yomonligini, g'iybat, chaqimchilik, yana qaysidir xislatlar yomonligini, salbiyligini bilib turadi. Va bilib turib o'zini o'sha choqqa etib urganligi tufayli do'zaxni eng tubiga tushishga mahkum. Bu hayotimizga ham bilinadi. Shu biz Allohning qaytariqlarini va buyruqlarini bilib turib, o'shalarga amal qilmayotganimiz uchun bizni qalbimizdan o'sha ham oyatlarga, suralarga bo'lgan halovat, lazzat ko'tarilgan va qalbimizga o'sha boshqa o'sha islomdan butkul yod bo'lgan insonlarga nisbatan bizni qalbimizda o'sha dog' shubha, vasvasa qattiqroq, kuchliroq tushadi. Azobimiz ham boshqa nimalarga nisbatan og'irroq bo'ladi. O'shaning uchun biz doimo o'sha oyatlarni, suralarni lazzatini his qilolmaymiz. Bu qaysidir tarafdan bizga shu foniy dunyoda Allohni bergan jazosi. Kimlardir aytadiki, ha, hech narsa demaydi, Alloh kechiradi, hazalari yo'q, bezarar deydi. Yo'q, bunaqa emas. Aksincha, eng og'ir zarari, eng og'ir nasi bu bizga bo'ladi. Keyin kitobda yana bir joy bor. Yo'ldan azor beradigan shu ziyon zahmatni olish, o'sha yo'ldan olib tashlash bu iymondan darak, o'sha miyadagi, insonning xayolotidagi zararlarni olib tashlash bu qanchalik go'zal ekan a degan bir savol beradi. Bunga to'g'risi hozirgacha nima tafakkur qilyapman, nimalarni o'ylashga harakat qilyapman. Keyin yana bir zot aytadiki, Alloh bu foniy dunyoda bizga bergan narsani izlamanglar degan paytda insonlar so'rashadiki, Alloh shu foniy dunyoda bizga nimani bermagan degan vaqtda Alloh bizga baxtni bermagan. Baxtni bu dunyodan qidirmanglar. Rohat degan jumlasi. Baxt bergan bizga. Rohat bermagan. Ha, rohat. Baxtlimiz. Juda baxtlimiz. Menga eng ko'p yoqqan joylari mana shular. Yaxshi. Ey maşallah. Devam etiyorizle ben mazza kılayım ben. Bir soru tuttun iki. Tüketemiz mi? Burak kimde savol bulması onda. Javlon Parvizbek, Eldor, Burak bir savollariz var mı?
Bunca eşitilme etken korunan. Yanımca hiç kimde savol olmasa tüketemiz ha? Eğer o sizden sorulur. Özümde savol yok, lakin aytgan narsalaringizni o'ylab o'tirib yozib olib rosti maza qildim men. Kattakon rahmat, ajoyib speech uchun, vaqtingizni ajratganingiz uchun. Vaqtingizga rozi bo'lasiz, Alloh sizdan rozi bo'lsin, ilmingizni yanada ziyoda qilsin. Keyingi chatlarda ham kutib qolamiz sizni intizorlik bilan. Rosti men chatlaringizda o'sha speechingizni men kutaman. O'zgachalik bor deb bilaman. Rahmat kattakon sizga. Alloh rozi bo'lsin. Hammaga xayrli kech deyman. Spikerimizga bitta rahmat rahmat aytaylik, eshitganlar yoki sizlar mazza qilmadilaringmi? Xullas, men boya aytgan gaplarimni yana bir takrorlagan bo'lardim. Hozir juda ko'p gapira olmaydigan sharoitdaman, shunga to'g'ri tushunasizlar. Kattakon rahmat, Eldor. Munisa opa, siz ham biror fikrlaringizni aytib qo'ying spikerga. Agar hozir sahnada bo'lganimda men qarsak chalardim bu yerdan auditoriyadan. Menga juda ham yoqdi. Kattakon rahmat. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Kattakon rahmat hammalaringizga, vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Ilmlaringiz, ilmimiz yanada ziyoda bo'lsin. Boshlagan ishlarimizni Alloh o'zi qo'llasin. Hammalaringizga rahmat kattakon. Chatni o'chiraman.